Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nima deysan, gapir. Haligi o'g'limizni mazasi bo'lmayotgandi. Shunga hop. Ozroq pul jo'nata olasizmi? Meni senga pul yuborishga sharoitim yo'q. Men senga aytganman-ku, bu nomerga boshqa telefon qilma. Meni boshqa oilam bor. Men qaytib bormayman. Daryolar yig'laydi, ko'ksin tig'lasa. Tunlar yulduzlar madhin kuylasa. Jannatni ber Alloh yolg'iz ayolga. Dardi dunyo ammo shukr qiladi. Alamin ko'z tikmas joyga iladi. Yolg'izlik boshidan o'tgan biladi. Jannat haddi yolg'iz ayolga. Yolg'iz ayolga, yolg'iz ayolga. Jannatni bergin Alloh, jannatni bergin. Yolg'iz ayolga, yolg'iz ayolga. Jannatni bergin Alloh, jannatni bergin. Gunohlaring Allohga ayon. Ko'zlaring mo'ltirab, termular giryon. Hatto yolg'izlikni suymaydi chayon. Baxtini ber Alloh yolg'iz ayolni.